Ey Musa, senga hamsuhbat, senga do'st, senga hamroh bo'lishimni xohlaysanmi dedi. Musa alayhissalom hushidan ketib qoldi buni eshitib. Uyg'onib aytdi: "Ey Robbim, shunday bo'lishi mumkinmi? Qanday qilib senga hamsuhbat, senga do'st bo'laman?" Alloh taolo aytdi: "Ya Musa, ama alimta annahu man zakarani faqad jalasani." Alloh aytdi: "Ey Musa, axir bilmaysanmi, kim meni eslasa, tahqiq men bilan hamsuhbat bo'ladi. Axir bilmaysanmi, meni zikr qilganga men hamsuhbat bo'laman. Bandam qayerda meni talab qilsa, albatta topadi." Munojotda bo'lsin banda. Basralik kishi davom etadi. Omir ibn Abdulloh bomdodni o'qib bo'ldi, keyin yana duo qildi. Parvardigor, ana tong ham otdi. Seni fazlingni umid qilib odamlar harakatga kelishdi. Ularni har birini senda